Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana ko'rishlaringiz mumkin, darvozamizni Xudo xohlasa joyiga joylashtirib bo'ldik. Ko'rib fikrlaringizni detasizlar, baho berasizlar mana. Taraf fasonda ko'rishlaringiz mumkin. Zamoklarga ahamiyat berasizlar. O'ziga yarashgan bekilishlariga. Ko'rishlaringiz mumkin. Kraskalari mokri asfalt. Aytda kletka eshiklari bor, hozir uni ham ko'rsataman Xudo xohlasa. Mana ko'rishlaringiz mumkin, kletkalari ham darvoza bilan birga bir qilib ishlangan Xudo xohlasa. Zamoklari bir xil bekilishlari. Kimga shunaqa darvoza, eshik, reshotka va alish xizmatlari kerak bo'lsa, pastda nomerlar bo'ladi, Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Sog' bo'lasizlar. Podpiska bo'lish esdan chiqmasin.